3, 2, 1. Hurmatli hamyurtlar, mana Qo'rg'ontepa qishloq xalqini bolalari ko'chalarni to'ldirib o'ynab yurishdi. Albatta salom yo'llashyapti xorijdagi yurtdoshlarimizga, aka-uka, qon qarindoshlarga. Rahmat sizlarga bolajonlar. Endi yo'lni bo'shatib qo'yasizlar, ketib olaman. Qoch turinglar. Ehtiyot bo'lamiz. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Ko'ryapsizlar, xalqda bolajonlarimizning kayfiyati juda ham yaxshi. Ko'chani to'ldirishib, ko'chalar changitishib o'ynab yurishdi. Lekin bu ko'chalar changimasligi sababi asfaltlashtirilgan.